Xudoning najot rejasini amalga oshirish uchun Rabbimiz Iso gunoh dastidan keladigan uyatni o'zida his qildi. Bizni o'rnimizga la'natlanib, aslida biz loyiq bo'lgan jazoni o'ziga oldi. Odam ato Xudoning qonunini buzgan kunda Xudo bir kun kelib Masih ilonning boshini ezishini xabar qilgan edi. U ilonga shunday dedi: "Uning zoti ezib tashlaydi sening boshingni. Sen chaqib olasan uning tovonini." Shayton najotkorning tovonidan chaqadi. Bu qadimiy va sirli bashorat Xudoning qo'zisi xochda uyat va og'riqlardan azoblanish haqida oldindan aytilgandi. Isoni xochga mixlaganlar esa g'aflatda qolib, Xudoning sirli rejasidan bexabar edilar. Bu dunyoning hukmronlari Xudoning donoligini tushunmadilar. Tushunganlarida ulug'vor Rabbimiz Isoni xochga mixlamagan bo'lardilar. Xoch haqidagi bu xabar halok bo'layotganlarga telbalikday tuyuladi. Ammo biz najot topganlar uchun esa Xudoning qudratidir. Isoning xochi ikki jinoyatchining o'rtasiga o'rnatilgan edi. Jinoyatchilardan biri Isoni haqoratlab dedi: "Masih ekansan, o'zingni ham bizni ham qutqar." Ikkinchi jinoyatchi esa sherigiga ta'na qildi: "Xudodan qo'rqmaysanmi? O'zing ham shu odam kabi jazoga mahkum bo'lgansan-ku. Biz qilmishimizga yarasha adolatli jazo oldik. U esa hech qanday yomonlik qilgani yo'q." Keyin dedi: "Ey Iso, taxtingizga o'tirib, shoh bo'lganingizda meni eslang." Iso unga dedi: "Senga chinini aytayin. Bugunoq sen men bilan birga jannatda bo'lasan." Birinchi jinoyatchi faqat jismoniy azoblaridan qutulishni xohladi. O'zining o'rniga o'ladigan najotkorga ehtiyoji borligi haqida esa o'ylamasdi. Ikkinchi jinoyatchi ham Isoni haqoratlaganlardan biri edi, lekin o'lim bilan yuzma-yuz kelganda yuragi o'zgardi. Rabbimiz uni shaytonning saltanatidan qutqarishini xohladi. Shoh qabul qilsa, u ham Xudo shohligining fuqarosi bo'lishni istadi. Isoning javobi esa shubhaga o'rin qoldirmadi: "Bugunoq sen men bilan birga jannatda bo'lasan." O'sha kuni ikkala jinoyatchi ham o'ldi. Biri do'zaxga ketdi, boshqasi jannatga olindi. Farq nimada edi? Birinchisi najotkor shohga ishonmadi. Boshqasi esa unga iymon keltirdi. Tush payti. Isoning hojga mixlanganiga 3 soat bo'lgan. Osmonni birdan qora bulutlar qoplab, kunduz xuddi tun kabi bo'lib qoldi. Kuzatuvchilar vahimaga tushib, har tomonga qocha boshladi. Tepalikni qo'rqinchli jimlik qopladi. Xochga mixlanganiga 3 soat bo'lganda, Iso baland ovozda: "Ey Xudoyim, ey Xudoyim, nega meni tark etding?" deb faryod qildi. Xudoning boqiy o'g'li xoch qurbongohida Xudodan ajralish qo'rquvini his qildi. O'sha zulmatli soatlarda Xudo bizni barcha gunohlarimizni odamlarning ko'zidan yashirin holda olib, o'zining muqaddas o'g'li zimmasiga yukladi. Shunday qilib, Iso eng oxirgi gunoh nazri bo'ldi. Dunyoning o'tgan, hozirgi va kelajakdagi gunohlari Isoga yuklanarkan, Xudo ko'zlarini Isodan yumishga majbur bo'ldi. Payg'ambar aytganidek: "Sening ko'zlaring shu qadar pokizaki, sen yovuzlikka qarab tura olmaysan." Xudoning gunohga nisbatan g'azabi uzoq 3 soat davomida katta otash bo'lib, o'zi bergan qurbonligiga, ya'ni Iso Masihga tushib turdi. Qurbongohda nazr qilingan qo'zi kabi Xudoning qo'zisi ham osmon bilan yer,
Xudo bilan inson o'rtasidagi qochda osig'liq edi. Buyuk zot shu vaqt mobaynida do'zaxda. Aslida biz abadiy qolishimiz kerak bo'lgan joyda bizni qutqarish uchun qoldi. Keyin hammasi amalga oshdi. Gunohkorlar loyiq bo'lgan jazoni o'ziga singdirganini va eski ahddagi bashoratlarni amalga oshirganini bilib, Iso amalga oshdi, dedi-yu boshini egib jon berdi. Shu zahoti ma'batdagi parda yuqoridan pastgacha yirtilib, ikkiga bo'linib ketdi. Yer larzaga keldi, toshlar yorildi. Asrlar mobaynida qo'zilar o'ldirilib, ma'bad qurbongohida kuydirilardi. Iso o'lgach esa, Xudo ma'badning maxsus xonasini to'sib turadigan pardani yuqoridan pastgacha yirtib, ikkiga bo'lib yubordi. Bu xonaga har yili gunohlarni qoplash uchun qon purkalardi. Pardani yirtish bilan Xudo amalga oshdi. Gunohning evazi to'liq to'landi. Qurbonlik qo'zim dunyoning gunohi uchun muqaddas qonini to'kdi. Endi gunohlar uchun hayvon qonini boshqa qabul qilmayman. Mening sevikli o'g'lim eng so'nggi qurbonlikdir. Unga ishongan har bir inson uchun jannat eshigi keng ochiq, deb e'lon qilayotgan edi. Undan 700 yil avval Ishoya payg'ambar shunday yozgan edi. U esa bizning gunohlarimizni deb yarador bo'ldi. Bizning ayiblarimiz tufayli ezildi. Bizga tinchlik keltiradigan jazo unga tushdi. Uning yaralari bizga shifo berdi. Hammamiz qo'ylardek yo'ldan adashdik. Hammamiz o'z yo'limizdan ketdik. Hammamizning ayiblarimizni egamiz uning zimmasiga yukladi. Ushbu bashorat amalga oshdi. Nosralik Iso o'ldi. O'lganiga ishonch hosil qilish uchun bir askar Isoning biqinini nayza bilan teshdi. Undan qon va suv oqib chiqdi. Iso rimliklarni yakson qilib, yerda o'z shohligini o'rnatadi, deb o'ylagan shogirdlarning umidlari puchga chiqdi. Ular Isoning 3 kundan keyin tirilishini hali tushunib yetmagandilar. Xochga mixlangan mahkumlarning jasadlari shahar tashqarisidagi axlat uyumiga yoki ommaviy qabrga otib yuborilardi. Lekin Isoning jasadi bilan unday bo'lmadi. Ishoya payg'ambar shunday bashorat qilgandi. Unga yovuzlar qatori qabr berilgandi, ammo o'limda u boylar yoniga qo'yildi. Xudo o'z o'g'li obro'li qabrga dafn qilinishini reja qildi. Kechqurun Arimatiyalik Yusuf degan boy odam keldi. U ham Isoning shogirdi bo'lgan. Yusuf Pilatning huzuriga borib, Isoning jasadini so'radi. Pilat jasadni unga berishni buyurdi. Arimatiyalik Yusuf va uning do'sti Nikodim Iso Masihning yashirin shogirdlari bo'lgan. Ular diniy boshliqlardan qo'rqishardi, lekin Isoning xochdagi azobini ko'rgach esa qo'rqmadilar. Shunday qilib, ular Isoning jasadini xochdan tushirib oldilar. Uni yuvib, taxminan 35 kilo keladigan mirrani munajjimlar chaqaloq Isoga olib kelgan qimmatbaho xushbo'y moddaning ayni turidan surib, toza zig'ir mato bilan kafanladilar. So'ngra jasadni qoyada Yusuf o'zi uchun yangi o'ydirgan qabrga qo'ydilar. Qabr og'zini katta tosh bilan yopgach, uylariga ketdilar. Bu shohga xos shohona dafn marosimi edi. Ertasi kuni bosh ruhoniylar va farziylar Pilatning huzuriga kelib, Hazrati oliylari, bir narsa esimizga tushib qoldi. O'sha yolg'onchi tirikligida 3 kundan keyin men tirilaman degan edi. Shuning uchun buyruq bering, qabr 3 kun qo'riqlansin. Aks holda uning shogirdlari borib jasadni o'g'irlab ketadilar-da, odamlarga u o'likdan tirildi deb aytadilar. Bu yolg'on birinchisidan ham battar bo'ladi, dedilar. Pilat ularga dedi: "Xo'p, qo'riqchilarni olib, qo'lingizdan kelgancha qabrni qo'riqlanglar.
ular borib, qabr toshiga muhr bosdilar va qabrni qo'riqlay boshladilar. Bu vaqtda qabr ichkarisida Isoning jasadiga nima bo'layotgandi? Hech narsa. Odam ato gunoh qilganidan beri o'lim inson oilasi ustidan hukmronlik qilib kelardi. Agar Iso ham biron gunoh qilganida, o'lim uning tanasini ham chiritib, hidlantirishni va asta-sekin tuproqqa aylantirishni boshlagan bo'lardi. Lekin 1000 yilcha avval Davud payg'ambar shunday yozgandi: "Bu muqaddasingni qabrda chiritmaysan." O'lim va qabr hech gunoh qilmagan zot ustidan hokimlik qila olmadi. Isoning o'limi va dafn qilingandan keyin 3-chi kuni, yakshanba tong otarda ba'zi ayollar hurmat ko'rsatish uchun qabrga keldilar. Shunda to'satdan qattiq zilzila bo'ldi, chunki egamizning farishtasi osmondan tushib, qabr og'zidagi toshni ag'darib yubordi. Farishta o'sha tosh ustiga o'tirdi. Soqchilar qo'rqqanlaridan titrab, murdaday qotib qoldilar. Farishta ayollarga dedi: "Qo'rqmanglar. Bilaman, sizlar hojga mixlangan Isoni qidiryapsizlar. U bu yerda yo'q. O'zi aytganidek, u tirildi. Mana, kelib ko'ringlar. U shu yerda yotgan edi. Endi tezroq borib, uning shogirdlariga Iso o'likdan tirildi, deb aytinglar." Ayollar qo'rquv va cheksiz sevinchga to'lib, Isoning shogirdlariga xabar bergani shosha-pisha yugurib ketdilar. Birdaniga Isoning o'zi ularning qarshisidan chiqib, "Salom", dedi. Ayollar Isoning oldiga borib, oyoqlariga yopishgancha unga sajda qildilar. Bu orada soqchilar shaharga kelib, diniy boshliqlarga bo'lib o'tgan voqeani so'zlab berdilar. Bosh ruhoniylar soqchilarga katta miqdorda pul berib, shunday dedilar: "Sizlar hammaga, Isoning shogirdlari kechasi kelib, biz uxlab yotganimizda jasadni o'g'irlab ketishdi", deb aytasizlar. Biroq ularning yolg'onlari haqiqatni yashira olmadi. Qabr bo'sh edi. Iso o'z o'limi orqali gunohlarimizning evazini to'ladi. Dafn qilinishi orqali Iso jahannam tubigacha bordi. Qayta tirilishi bilan Iso o'lim ustidan g'olib keldi va hozir u shunday demoqda: "Qo'rqma, men birinchi va oxirgiman. Bar hayotman. O'lgan edim va mana abadul abad tirikman. O'limning va o'liklar diyorining kalitlari mendadir." Yuraklarga qo'rquv bergan o'lim endi bu xushxabarga ishongan har bir kishi uchun shunchaki shohning huzuriga olib boruvchi bir eshikdir. Chunki shoh shunday demoqda: "Men barhayot bo'lganim uchun sizlar ham yashaysizlar.